Ama o seni basın ağabeyin için değil mi? Hadi lan bir saniye, hiç ver yani. Abi şu aşkı sen, bir saniye. Gelme al, kaç kaç kaç. Bir bak, otursun mu? Ya, okey. O seni basın ağabeyin sen, için değil mi? Ah! Aslan, bir daha uyuyacağım mı? Ah! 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 Hurmatli aziz Instagram do'stlar, qadrdonlar, hamyurtlar. Bugun bu Alijon Yazimetov bilan qilgan postanovkamiz bu bizning aktyorlik mahorati darsida o'tiladigan sahna jangi, sahna harakati degan bir dars bor. Ana o'shanda rostakasim xuddi rostamakkasim mushlashayotgandek bo'lgan narsani ko'rsatib berish. O'sha narsani biz bugun Alini sevimli kun ko'rsatuviga taklif qildik va o'sha ko'rsatuvda ko'rsatdik bu postanovkalarni 25-may sonida efirga ketadi albatta buni ko'rsanglar o'zingizlar ham bilasizlar. Internetda hype bo'lish uchun qilingan narsa bu. Bu Ramazon kunlarida bo'lmasa bunaqangi ulug' kunlarda urushib, mushlashib, boshqa qilib yurish uchun biz uchun hech ham kerak emas va biz ham Xudoga shukr Xudoni taniganmiz va bunaqa ishlarni qilmaymiz. Ali mani qadrdon do'stim, kursdoshim, ko'p yillik bastakor, mani eng hit ashulalarimni Ali Niyozimbetov aynan bastalab bergan hammasini. Sanoqli barcha hitlarim o'shaning uchun Ali bilan unchaga urushmaymiz biz. Shunchaki qilgan bir hype'da hayronman. Odamlar mana qanday narsa bo'lsa ko'p ko'radi-da hamma. Shunisiga hayronman. Bu hammasi hazil edi, to'g'ri tushuninglar. Assalomu alaykum. Mana bugun mazaq qilib Samandar ikkalamiz sahna jangi harakati institutda o'qigan paytimizdagi narsalarni eslab o'zimizcha bir hype qilib ko'rdik, PR qilib ko'rdik. Bunchalik PR bo'lib ketishiga Samandar ham men ham ishonmagandik. Lekin rostdan ham juda bir shov-shuvga aylanib ketdi. Yo'q, biz hech qachon Samandar bilan urushmaganmiz, urushmaymiz ham. Chunki biz Samandar bilan kursdoshmiz. Hech qachon biz urushmaganmiz, tushunmovchilik bo'lgan, shu yoshlik paytida atak, чтобы bunchalik darajada urushib yuradigan vaqt emas i yoshimiz ham bunga to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun bunchalik bo'lib ketadi deb o'ylamagandik. Так что bu hype edi, bu PR edi. Qiziq, yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Shuncha ashulalarni qo'yaman, shuncha ashula yozib Instagram, Telegram, YouTube'larga qo'yaman. Biron bittasi bunaqa tomosha qilinmagan. Lekin bu PR'imiz, hype'imiz bunchalik bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Hozir Samandar ham o'zini nimasiga qo'ydi Instagramga. Mana qo'yib olsam, пожалуйста. Hech qanaqa urush janjal bo'lmadi. Bu sevimli kanaliga bo'ya intervyuga chaqirishgan, borib intervyu berdik, keyin kelamiz bir nazar qilib ko'raylik deb qo'ydik. U ham bo'lsa bunaqaga aylanib ketishni o'ylamagandik. Так что biz Samandar ikkalamiz haqiqiy kursdosh va do'stimiz. Hammaga salom.